Akram Rahimov degan birodarimiz, ustoz, Qozog'istonda Alloh deb yozilgan etiketkalar aroqlarga bosilib chiqaryapti, raddiya bering debdilar. Nima deb raddiya beramiz? Noto'g'ri, harom ish. Bu ishni qilayotganlar bilib qilayotgan bo'lsa, kofir aniq, murtad odamlar. Ya'ni ularni men hukmini o'qmayapman. Bu amal kufr amal. Endi bu yerda boshqa ish, ya'ni bir qog'ozga shunaqa yozilgan, u qog'ozni sotib olishib etiketka qilishayotganda o'qish bilmagan savodsizlar bosib olgan bo'lsa, darrov tavba qilib buni to'xtatish kerak. Aroq masalasiga mutlaqo aralashmaslik kerak. Bu haromni ichiga bunday narsalarni yozishlik xatarli. Ya'ni harom ish shar'iy nuqtai nazardan joiz emas. وانتشت روحي